Assalomu alaykum aziz obunachilar. Yujniy Koreya bugun 5-aprel. Mana shu mashinamizni 2 kun oldin kelib obzor qilib ketgandik. Polностью tashnamer bilan ko'rsatib, haydab, polностью obzorini qilib klientimizga tashlab bergandik. Mashina ma'qul bo'lgan ekan. Pullarni o'tkazdilar, bugun to'lov qilib, mashinani olib ketgan ekanmiz. Hozir buni olib borib, nomerlarni yechib, ekspertga tayyorlab, ближайший grafik bilan Vladivostokka jo'natamiz. Xudo xolasa Vladivostokda 1-2 haftalarda dokumentlar bilan polностью to'lanib, olib chiqib Tojikistonga jo'naydi. Bu mashina 2019-yil Prestige komplektatsiyada ko'rishlaringiz mumkin. 360 kamera bor. Mana bunaqangi chiroyli parollari bor. Diska yangi palisatli diskasi, 360 kamera, beskучевой достуp. Slipoy zonalari bor. Bitta salonni ko'rsating. Salonda bitta yangiligini aytaman. Mana shu rechagini bitta ko'rsating. Mana shu rechag bitta dop hisoblanadi. O'zini rechagi knopkada bo'ladi. Lekin knopkasi ham bardachoqda turibdi. Xolasa olib, klient o'zi qo'yib olsa bo'ladi. Demak, yaxshi komplektatsiyada mashina самый главный toza. Mashinani polностью ko'rsatganmiz. Videolarini haydab ko'rsatib, korobkalarni polностью tekshirib, o'zimiz videosini lichni klientga tashlab berganmiz. Mashina ma'qul kelgan ekan, bugun olib ketgani kelganmiz. Kimga shunaqangi mashinalar kerak bo'lsa, shundoq chiroyli, shundoq sostoyaniyadagi bemalol pastda nomerlarni qoldiraman, murojaat qilishlaringiz mumkin. Hamda yana bitta narsani aytib o'taman. May oyida Rossiyada Rastamoshka shularning hisobiga mashinalar qimmat bo'lishi mumkin. Shuning uchun harakat qilib uspit qilib olinglar, shu momentdan foydalanib olishga. Mashinalar qimmat bo'lib ketsa, 15, 20, 25% gacha qimmat bo'ladi degan gap bu. Shuning uchun momentdan foydalanib qolinglar. Do'stlar, hozircha biz yerda shunaqangi arzon mashinalarni atiga какой-то kopeykaga chiqarib beramiz. Mana shu mashina ham примерно 15-16 ming shunaqa dollarlar atrofida. Mashinaning narxi. Dostavka plus Tojikistonga yetib borishi, rastamoshkalari, shularni hisoblasanglar, Tojikistonni yo bo'lmasa Rossiyani bozoriga qaraganda 500 ming, 600 ming raznica qilib Wow. Momentdan foydalanib qo'yinglar. Do'stlar, mana o'zlaringiz bir aylanib ko'rdinglar, mashina idealniy toza haqiqatda. Men pastda Telegram ssilkamizni qoldiraman. Telegram ssilkada o'tib, obuna bo'lib, eng yangi, eng arzon birinchi qo'l mashinalarni o'sha yerda ko'rishlaring mumkin. Hamda dushanba kuni biz o'zimiz auksion bo'ladi. O'sha auksionga boramiz. U auksionda 1100 ta mashina o'ynalar ekan. Любой variantni topsa bo'ladi. 2VD, 4VD, Palisade, Sorento, BMW, XL, xullas koreyskiy mashina любойni topsa bo'ladi. Start narxlari ham bor. Bugungi kechqurun xudo xolasa bitta qo'yamiz. Kimga qanaqa mashina kerak, do'stlar? Kimga qanaqa mashina kerak bo'lsa, kommentariyaga yozinglar. Bitta kommentariyalarni o'qib, shunaqa mashinalarni obzorini yoki shunaqa mashinalarni narxlari bilan qo'yib joylab boramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like bosib qo'ying do'stlar. Sog' bo'ling.